Assalomu alaykum, ezgu niyatli, xush istakli, aziz yaxshilar, aziz vatandoshlar. Efirda Mahalla telekanalining odamiylik tokshousi. Assalomu alaykum, aziz mehmonlarimiz, aziz tomoshabinlarimiz. Barchangizni ayni mana shu studiya markazida xush ko'rdik deymiz. Mahalla telekanali orqali bir yil mobaynida efir yuzini ko'rib kelayotgan odamiylik tokshousi o'z oldiga Hazrati Inson nomiga sharaf bo'lgulik go'zal insoniy fazilatlarni madh etmoqni maqsad qilgan. Va aksariyat ko'rsatuvlarimiz yurtdoshlarimizdan kelgan maktublar va murojaatlar asosida tayyorlandi va ayni mana shu jarayon davom etmoqda. Aziz vatandoshlar, xabaringiz bor, 25-oktyabr kuni Mahalla telekanali efirlari davomida efirga uzatilgan odamiylik tokshousi orqali Toshkent viloyatining Yangiyo'l shahrida istiqomat qiladigan og'ir turmush sharoiti tufayli bozorda araba tortishga majbur bo'layotgan Zafarbek Qarshiboyev hamda Ernazaroflar xonadoni va ayni mana shu xonadonning 2 nafar farzandi maktab yoshida bo'lishiga qaramasdan turmush tashvishlarini yelkasiga ortib, tirikchilik g'amida mehnat qilayotganligi haqidagi ko'rsatuvni biz efirga uzatgan edik. Joylashgan mana shu mashina tuzatish ustaxonasida hali voyaga yetmagan maktab yoshidagi Alloh bergan ismli bir bola ishlar ekan. Qiynayotgan muammolar haqida ochiq gapirib bering. Men qiynayotgan muammolar oyim anchadan beri mazalari bo'lmay qoldilar. O'pka kasali bilan anchadan beri mazalari bo'lmay qoldi. Uyda dadam topgani faqat ayamni dorilariga ketdi. Ha, shu maktabdan so'ng shu balon ta'mirlash ustaxonalariga borib shogirdlik qilib o'rganardim. Yaxshiyam Avaz otam bor ekan, qarindoshimiz. Shunchalik menga yordam berdi. Mana hozir vulkanizatsiya ishlar ekansiz. Har doim yengil mashinalar kelmaydi u joylarga, to'g'rimi? Yuk mashinalari keladi. Bular qiyin emasmi sizga? Og'ir mehnat axir, jussangizni qarang, juda kichkinasiz. Qiynalaman. Chunki menga eng kerakli ayamni sog'lig'i. Undan so'ng mashi har bir borligi o'xshab to'g'riligi borib bilim olishni xohlardim. Bu narsaga afsuski vaqt ajrata olmayapman. Ismingiz nima? Sevinch. Sevinch. Nechinchi sinfda o'qiysiz? 7-ga o'tdim. Akangiz ishlar ekan, a? Siz ham ishlaysizmi? Qayerda ishlaysiz? Konservini zavodda bodring pomidor solishda ishlayman bankaga. Qancha oylik olasiz? Kuniga 10-15 mingdan berishadi. Kechgacha ishlab 15 ming olasizmi? Ha. Yoshim kichkinaligi uchun. Mani orzuyim ayamni sog'ligi. Shundan boshqa orzum yo'q. Ularni mana shu mehnatga jalb etilishiga, mehnat qilishiga asosiy sabab sizni xasta ekanligingiz ekan. Bolalarimni boqaman, uy joy qilaman deb ishlamagan joyim qolmadi. Zag'lida ham ishladim, hamma joyda ishladim. Oxiri shu kasalga chalinib qoldim. Bolalarim ishlab topib kelayotgan nonini yeyish men uchun juda azob. Shu non ichimga tushmaydi, to'g'risini aytsam. Bolalarim ishlama, bolam bir amallab borib, biron hovlisini supurib berib, yo bo'lmasa kirini yuvib berib topib kelarman. Qo'y bolam chiqma desam, ona kasalsiz. Yana ishlasangiz, yana kasal bo'lib o'lib qolsangiz, men nima qilaman deb bolalarim kuni tun yig'lashadi.
Mana 25-oktyabr kuni efir yuzini ko'rgan ko'rsatuvimiz. Biz juda ham xursand bo'ldik. Ayni mana shu ko'rsatuv efir yuzini ko'rganidan keyin ijtimoiy tarmoqda munozaraga sabab bo'ldi. Efir yuzini ko'rgan ko'rsatuvdan keyin bolalarning hayotida nimalar o'zgardi? Qanday natijalarga erishdik biz o'tgan fursat davomida? Bugun ayni mana shular haqida fikrlashamiz azizlar. Aksariyat ekspertlarimiz va tomoshabinlarimiz ayni mana shu ko'rsatuvda ko'tarilgan mavzudan xabarlari bor. Bobur aka, siz ayni mana shu o'tgan safar efir yuzini ko'rgan ko'rsatuvimizda ekspert sifatida ishtirok etgan edingiz va qahramonlarimizga o'zingizni yordamlaringizni ko'rsatish niyatingiz borligini va umuman bolakaylarni mana shu holatga tushib qolishini sabablari haqidagi fikrlaringiz bilan qatnashgandingiz. Bugun xush xabarlar bor, faqat o'xush xabarlarni hozir aytmay turamiz. Umuman mana shu voqelik haqidagi fikr mulohazalaringiz. Mana assotsiatsiyamiz raisini taklif qildik. Shu masala bo'yicha murojaat qilganimda shu bittagina ukamizni o'qitish kerak degan murojaatimga juda ham yaxshi qabul qildilar. Shu 4 ta qatnashchini hammasini o'qitib berishga tayyorliklarini bildirdilar. Mana hozir sertifikatlar olib kelganmiz shu tikingga o'qitish bo'yicha. Nafaqat o'qitish, chunki ukalarimiz Yangiyo'lda istiqomat qilar ekan, Toshkent shahrida shu o'qish davrida yashash sharoiti va ovqatlanish tizimi hammasini imkoniyatini yaratib berishga tayyorliklarini bildirdilar. Hayot shunaqaki, kimgadir ko'proq imkoniyatlar bo'ladi, kimdir imkoniyat kamroq bo'ladi. Lekin shu imkoniyat ko'plab odamlarning ichida ham shu saxovatpesha bo'lishga tayyor turgan insonlar juda ham ko'p. Albatta. Lekin ularga bir maydon xabar berish kerak. Albatta, maydon yo'q edi. Hozir mana siz ko'rsatuv ijodkorlari bilan birgalikda bu maydonni yaratdingiz. Biz qo'llab-quvvatlaymiz. Albatta, mana shu ezgu sa'y-harakatlarga bosh qo'shadigan insonlar qanchalar ko'p bo'lsa, biz ko'tarayotgan muammolarning yechimi ham shunchalar oson kechadi. Biz bu yigitlarni ko'rdik. Albatta, yuragimiz jizillab ketdi. Masalan, men 4 ta farzandim, 7 ta nevaram bor. Albatta, bu narsani inson oddiygina qilib ko'ra olmaydi. Ijodkorlar shunday ko'rsatganki, shu narsalarni, masalan, bu bizning jamiyatimizda bor bunaqa narsalar. Yangiyo'l shahrida hozir 21 ta mahalla bo'lsa, har bitta mahallada bu ishlar olib borilgan, qidirilgan. Lekin jurnalistni mahorati ham shundan iboratki, odamlar anglay olmagan, o'sha yerdagi odamlar anglay olmagan ishlarni qilib yurishadi. Mana topibsizlar shu bilan. Biz bordik, bular bilan gaplashdik. Butun Yangiyo'l ahli, respublikamizdagi barcha insonlar shu bolalarga yordam berish uchun mana men deb chiqishdi. Hozir mana shu ko'rsatuvning qahramoni bo'lgan Alloh bergan Ernazarovni taklif etsak va o'tgan fursat davomida uning hayotida nimalar o'zgarganini o'zidan so'rasak. Keling, Alloh bergan. Bugun ko'rsatuvimizda Alloh berganning singlisi Sevinch Ernazarova ham ishtirok etyapti. Keling, Sevinch. Kepsizlar ko'rsatuvimizga. Kayfiyatlaringiz yaxshimi, Alloh berdi? Rahmat, hammasi yaxshi. Ko'rinishingiz yaxshi, lekin biz kecha tasvirga olish jarayonlarida ham Alloh berdi bilan ko'rishdik va ularni o'sha yashash sharoitlaridagi o'zgarishlarga qadam qo'yilayotganligini guvohi bo'ldik. Bu albatta sizlar uchun hammasi. Qarang, butun O'zbekiston aholisi, internet foydalanuvchilar bo'ladimi? 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan barcha yurtdoshlarimiz sizni taqdiringiz haqida qayg'urishmoqda bugun. Nimalar degan bo'lardingiz bugun? Rahmat hammaga. Shunchalik bugun ko'zimda quvonch, oilamga ancha moddiy yordamlar berildi. Hammasidan xursandman. Hammaga xursandchilikman. Oyizlarning kayfiyatlari qanaqa bugun? Rahmat, yaxshi. Yaxshimilar? Nasib etsa, juda ham ko'p yurtdoshlarimizni sa'y-harakatlari bilan va tibbiyot sohasini yetakchi mutaxassislarni takliflari bilan Gulchehra opaning salomatliklarini yaxshilash borasida ham ezgu ishlar boshlangan. Gulchehra opa, sizni ham taklif etsak. Keling, marhamat.
Assalomu alaykum avvalam bor hammangizga. Xush kelibsiz Gulchehra opa. Rahmat, rahmat. Salomatligingiz yaxshimi? Yaxshi. Nasib etsa oyoqqa turib ketasiz. Mana shu farzandlaringiz kamolini, baxtini ko'rasiz, Xudo xohlasa. Siz uchun, farzandlaringiz uchun yaxshilar mana bir yoqadan bosh chiqarib harakat boshlashdi. Kimlar ko'mak berdi sizga? Uyingizga masalan kimlar kelib ko'ngil so'rashdi? Tomoshabinlarimizga juda qiziqda bu holat. Kelib menga dardimdan hol-ahvol so'raganlar ko'p bo'ldi. Mana mahalla raislari, hokimiyatlardan kelib hol-ahvol so'rashdi. Xudo xolisi yordam qo'llarimizni cho'zamiz dedi. Rahmat ularga. Mana homiylarimizdan bor bo'lsin, ancha yordam qo'llarini cho'zishdi. Bolalarim mana ko'zida quvonch, hayotga umid uyg'ondi menda ham. Hozirgi kunda ancha odamlar menga ko'mak berganlar uchun ularga kattadan-katta minnatdorchilik bildiraman. Endi demak, farzandlaringiz maktabdan keyin ishlamasligi uchun sharoit yaxshilandi, to'g'rimi? Yaxshilandi. Bolalarim mana maktabdan keyin ishlamayapti. Hozir xursandman, bolalarim ishga chiqmayapti. Menga ancha yordam ko'rsatgan saxovatli odamlarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Rahmat ularni, umrlari uzoq bo'lsin. Assalomu alaykum. Yig'lamayapsizmi endi? Yig'layapsiz-ku. Xursandligimdan yig'layapman. Xursandligingizdan, ha? Qarang, shunchalar nozik jussasida bir tirikchilikni g'amini olib yelkasiga onasiga mayli har na ikkita non bo'lsa ham yordam bersam, o'sha keksa otam bilan onamni bir ko'makchisiga aylansam deb qiz bolaligiga qaramasdan, kichkinaligiga qaramasdan shu mitti jussasida mana shu ishga bosh qo'shdi. Gulchehra opa, yashash sharoitingiz bilan bog'liq muammoni ham biz ko'targan edik, ya'ni sizlar istiqomat qiladigan o'sha yog' moy kombinatiga qarashli bo'lgan umumiy yotoqxona edi. To'g'rimi? Mana shu jarayonlar haqida biz kecha ham ko'rishdik siz bilan. Tasvirga olish jarayonlarini amalga oshirdik. Hozir monitorga tomoshabinlarimiz e'tiborini qaratamizda, ularni mana shu voqeadan xabardor qilamiz. Mayli, keyin yana suhbatga o'tamiz. Ayni mana shu biz qahramon sifatida tanlagan farzandlarimizni, bolalarni taqdiri yuzasidan qanday ishlar amalga oshirildi va rejada yana qanday ishlarni ko'zlab qo'yibsiz? Shu haqida bizga ma'lumot bering. Bu oila o'zi Yangiyo'l tumaniga qarashli bo'lib, yog'moy korxonasidagi yotoqxonada o'zlarini xohishlari bilan yashab kelishmoqda, lekin haqiqatda ularning sharoitlari yaxshi emas. Ushbu ko'rsatuvdan keyin ham tashrif buyurdik. Mana bugun ham hozir shu tashrifni rejalashtirganmiz. Propiska masalasidagi voqea bu eng katta sabab, chunki o'sha Yangiyo'l tumanida yashaganliklari bu muammoni yechimi bo'yicha Yangiyo'l tuman hokimligidanmi yoki bir boshqa mutasaddilardan bir tashabbus chiqdimi? Yangiyo'l bu fuqaroimizni doimiy bir ro'yxatda turishlari masalasi bo'yicha bular Yangiyo'l tumaniga uy olish masalasida ham murojaat qilganlar. Ularni o'sha Yangiyo'l tumanidan berilgan javob xatlari ham mavjud. Javob xatlarida shunaqa aytilganki, bo'sh turgan uylardan ma'lum bo'lishi bilan biz sizga xabar beramiz degan javob xatlari ham berilgan. Men bu fuqarolarga tushuntirdim ularni kimligi murojaat qilish kerakligini. Shu ro'yxatga turganlardan keyin bizani Vazirlar Mahkamasining 285-sonli qaror asosida bu fuqaroga uy olib berishimiz mumkin bo'ladi. Biz tez orada xush xabar kutamiz. Ushbu ko'rsatuv ko'rsatilgandan keyin men ikkala oilaga shaxsan oila markazim ichki ishlar bilan birgalikda bordik, o'rgandik. O'sha yerda ko'rsatuvda sportga qatnashishligini aytishgan, o'sha sportga qatnashishligini aytishligini men eshitishim bilan ularni o'zimizani Yangiyo'l shahardagi bolalar o'smirlar sport maktabiga bepul qatnash uchun o'sha kuniyo shu muammoni bartaraf etdim va ertasiga men yana borganimda ular o'sha to'garaklarga o'sha borishganini, ular u yerda kutib olishganini menga aytishdi, men yana bir xursand bo'ldim. Gulchehra opa, kayfiyatlaringiz qanday? O'zingiz hozir qanday his qilyapsiz? O'sha ancha yaxshiman. Mana hol-ahvol so'rashib, ko'nglimni ko'targani uchun ham rahmat. Ancha xursandman. Bolalarim ham xursand mana. Hammasi yaxshi. Bolalarimga ham ancha mana homiylar tomonidan ham yordamli bo'ldi. Velosipedlar olib berdi, soatlar olib berdi, qizimga kiyim-kechaklar qilib berdi. Ancha ko'nglari ko'tarilishib, hozirgi kunda xursand. Men ham ancha xursandman. Rahmat shu homiylarimizga. Mani o'ylaganlarning hammasiga rahmat. Sog'ligingiz yaxshimi? Sog'lig'im anchagina durust. Nafasim siqishlari sekin-sekin qolyapti. Ancha durust. Xudoga shukr. Sizning qanday sog'liklar? Siz qanday o'zingiz his qilyapsiz? Sog'ligingiz yaxshimi hozirda? Kayfiyatlaringiz qanday? O'qishlarga ham boryapsizmi? Boryapman o'qishlarga.
Ala baholaga o'qiyapman. Joriylarni ham ala baholaga topshirdim. Mana hozir guvoh bo'lganingizdek, bunday savobli ishga Yoshlar ittifoqi vakillari ham o'z hissalarini qo'shmoqda. Biz Xudo xolasa, o'sha Yoshlar ittifoqi Toshkent viloyat kengashi tomonidan avvalambor bolalarni nimalarga qiziqishi bo'yicha o'rgandim. Bolalar yaxshi joylarda o'qish va ularni qiziqishdan kelib chiqib turib, to'g'riligiga yo'naltirish bo'yicha yordam so'rashdi. Biz Yoshlar ittifoqi ularni o'zlari xohlagan maktabiga joylashtirish, o'zlari qiziqayotgan to'g'riliklarga mana o'zlaridan kelib chiqib joylashtirdik. Yana ham o'zlarini bildirgan istaklari bo'yicha albatta o'zlari bilan kelishgan holatda ishlab olib boramiz. Mana demak, mutasaddi tashkilotlar vakillari, mutasaddilar va Yangi yo'l shahar hokimiyati vakillari va qolaversa barcha ko'ngilli insonlar tomonidan bu oilaga e'tibor ko'rsatilmoqda. Allohberdi, Yoshlar ittifoqi sizni harbiy maktabga joylashtirish masalasidagi tashabbuslari haqida gapirishgan edi. Bu va'dani ustidan qanchalar chiqishdi? Jarayonlar boshlanibdimi? Ha, boshlandi. Kecha borib ro'yxatga oldirib kelishdi, faqat ertadan keyin borib formamni qabul qilsam bo'ldi ekan. Bo'ldi ekan. Demak, harbiy bo'lish istagingiz bor. Ha. Shunday-a. Bu jarayonni kuzatib turib, beixtiyor men ham ko'zimni yoshlarimni to'xtata olmadim ochig'i. Bu farzandlarini tarbiyasini ko'rib, haqiqatdan qoyil qolish kerak edim. Internet tarmog'i orqali o'qigan edim, bir otaxon 70 yoshlardagi otaxon non do'koniga borib o'g'irlik qilar ekanda qo'lga tushib. Keyin sud bo'lyapti. Sud jarayonida sudya shu otaxonga aytayapti, nima uchun o'g'irlik qildingiz deganda, o'shanda bolalar menga qaramadi, men majbur bo'ldim deganda, demak sizga qonuniy jihatdan 10 dollar sizga o'sha jarima belgilaymiz dedi. Va sizni sharoitingiz, imkoniyatingiz ko'rib turibman deb yonidan 10 dollar chiqaradi-da, to'lashga beradi. Va shu sud zalida o'tirgan 48 nafar odamlarga ham aytadiki, shu jamiyatda shu otaxonda atrofida turib 70 yoshda nonga muhtoj bo'lib qolganligi uchun va bee'tibor bo'lganliklari uchun sizlarni ham 10 dollardan jarimaga tortaman deydida, 480 dollar o'sha yerda jarima bo'ladi va o'sha pulni yig'ib otaxonga beriladi. Endi bu juda adolona qaror. Adolona qaror chiqariladi. Endi bu farzandlarni qarang, qanchalik yosh bo'la turib shunchalik ro'zg'orda yukini yelkasiga olib, otasiga, onasiga bo'lgan mehribonligini va o'sha samimiy bir yondashi, mehnatdan qochmaganligi tahsinga sazovor deymiz. Ayrimlarni ko'ramiz televideniya orqali, misol uchun boshqa matbuot sog'lom bo'la turib, misol uchun tilamchilik qilib yurgan, haligi yengildi ostidan, og'irdi ustidan o'tib harakat qiladigan yoki ba'zi birlarda imkoniyat bo'la turib ham o'sha boqimandalik kayfiyatiga tushib qolgan, faqat yozuvchilik bilan shug'ullanayotganlarni ham ko'ramizda. O'shanda bularni aytamanki, mana bulardan o'rnak olish, ibrat olish kerak, o'rnak olish kerak. Shunchagina mushtaygina jussasi bilan shu onasini, otasini, o'zini nonini topishga harakat qilayotgan bu qizlarimizga men faqat ofarin deyman, tarbiya bergan ota-onasiga rahmat aytaman va bularni vijdoni va o'sha qilgan ishlarini oldida men ularga ta'zim qilaman. Rahmat. Dilshod aka, sizga yuzlanmoqchiman. Siz ijodkorsiz va tabiatan ijodkorlar juda ta'sirchan bo'ladi. Men hozir lavhani ko'rish davomida ko'zlaringizda yosh yiltillaganini ko'rdim. Bu voqeaga bir ijodkor sifatida, mana shu vatanni bir san'atkori sifatida siz nimalarni kechirdingiz ko'nglingizdan hozir? Avvalambor bu ko'rsatuvni ochganingizga sizlarga katta rahmat. Hozir endi har kuni xizmat yuramiz, har xil insonni ko'ramiz-da. Men bir yoqdan yig'lagim keladi, bir yoqdan xursand bo'lgim keladi. Onalari hayotda ekan, shu onam uchun qarsicha olib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar. Xudo xolisi, oy 15 yorug', 15 qorong' dedi-yu. Xudo xolisi, mana onalari hayot, yaxshi to'ylar qilishadi. Xizmatga boringlar hammamiz o'sha to'ylarga. Qiyinchilik bu qiyinchilikni bilmaydi ukam. Buni yoshida nechinchi sinfsan ukajon hozir?
Ben maşine yuvardım, çıkıp her günü bari biriksin pülünü olamadım. Yaşar iş gerekiyor, odan başına utkenler sahne yapardım. Mektepten gelip, bari bu işe zapraf gelirdi, maşine yuvardım, pülünü olardım da. Kışlayam, yazlayam, bunun hiç ayıp yok. Bu kıyınçiliğinin ahırı Kuda halesi yakışı buladı. Şu böyle zor olup gitken diye maşta oturup bir sohbetlerden. İlahım. Didar görüşü nasip olsun, sağ ol ile vatanımız temsilcisi. Odamni odamligim uchun emas, odamiyligi uchun hurmat qilish kerak. Men bitta insonga rahmat demoqchiman. Yo'q, moy hissadorlik jamiyatini kasaba uyushma raisi Rahmon Berdaka. Rahmon Berdaka. Shu odam men ko'chada qolganimda, ikki nafar bolam bilan ko'chalarda yurganimda menga uy joy berib, ko'mirovachilik ko'rsatdi. U odamga men o'lib-o'lganimcha rahmat aytaman. Bular yashaydigan uydan ikkitasi uyli bo'ldi. 6-tasi qoldi. Xudo xolasin, o'sha uylar bitsin yangi yo'lda. Bularga va'da berildi. Men bu yerdagi kelib o'tirishim yangi yo'l shahar ahlidan vakil bo'lib keldim. Bularni mana kecha jurnalistlarimiz ham ko'rdi. Butun yangi yo'l ahli, shahri, yosh u qari shularga g'amxo'rlik qilyapti. Mayli, ehsonning ikkita xili bor. Mablag' bilan yoki mehr bilan. Bolani begonasi bo'lmaydi. Bu falonchi bolasi yo bu qo'shini bu men farzandim emas. Mana shu farzandlarni o'zini farzandi deb biz xalqimiz his qilsa, albatta kelajakda bironta egasiz o'sha hali avval aytilgandek uyushmagan yoshlar qolmaydi deb o'ylayman xudo xolasa. Albatta. Eng asosiy masala bu yerda hozir mana shu oilaga boshpana kerakligi. Mana shu masala yechim topildimi Orif aka qanday jarayonda? Yo'q, moy hisobdorlik jamiyati o'sha bular yashayotgan ikki qavatli uyni bitta variant chiqyaptiki, hokimiyat balansiga o'tkazib, remont qilib, o'shani ta'mirlab, shularga berishadi. Ikkinchisi bo'yapti, ikkinchisi yangi qurilayotgan, yangi yo'lda hozir 1 yilning ichida 22 ta 7 qavatli bino qurildi. Bu joydan uy berish bu masalasi qo'yilgan. Bir narsani va'da berishim mumkinki, yangi yo'l ahli bularni ko'chaga qo'yib qo'ymaydi endi. Nafaqat bularni, mehrga zor odamlarni hammasiga yordam qo'lini cho'zadi. Mana biz hozir mavzu ochilyaptiki, Alloh berdi hamda sevinch va ularni ota-onalari istiqomat qiladigan umumiy yotoqxona haqida gapiryapmiz. Umumiy yotoqxonani holati yana ham bir aniqroq ko'z oldimizda gavdalanishi uchun monitorga e'tibor qaratamiz va undan keyin mana shu holatni yaxshilanishi uchun ko'rsatilayotgan e'tibor haqida ham fikrlashishimiz mumkin bo'ladi. Rahmon Berdaka, biz mana shu yerdagi vaziyat, bu yerdagi masalan fuqarolarda ijtimoiy ahvoli bilan qiziqqanimizda birinchilardan bo'lib yangi yo'l yog'moy ishlab chiqarish aksiyadorlik jamiyati kombinati xodimlari kelib shu yerda labbay deb qurilish ishlarini boshlagan edi. Mana bugun shu ishlar davom etyapti. Bugungacha qanday ishlar qilindi va kelgusidagi rejalar qanday bo'ladi va qachon masalan shu remont ishlari yakunlanib bu yerda aholi o'sha to'laqonli talab darajasidagi sharoitlarda yashash imkoniyatiga ega bo'ladi. Haqiqatan hozirgi mana ko'rib turgan vaziyatingiz bundan avvalgi kelgan tashriflarda umuman boshqacha edi. Mana tashqi tarafi binoni ta'mirlandi. Aytganimizdek mana hojatxona, yangi hojatxona qurildi. Ichki taraflarda mana oshxonalarda har bir xonadonga alohida-alohida e'tibor bo'lib, mana shu binoga mablag' ajratilib, korxonamiz o'zimizning qurilish brigadasi bor. Shularni kuchi bilan mana shu yerda ta'mirlash ishlarini olib boryaptik. Tomlar ham yangilanadi. Nasib qilsa yil oxirigacha mana shu yerda bir chiroyli uy-joy bilan mana shu yerda bir hammaga bir namunali bir joy bo'ladi degan niyatdamiz. Buni atroflari o'raladi. Kirish darvozalari quriladi. Hammasi reja asosida qurilyapti. Nasib qilsa hammamiz mana shu yerda yashayotgan xalq albatta bizdan minnatdor bo'ladi.
ichkari qismlarda ham o'sha ta'mirlash ishlari boshlandimi hozirda? Nechta xonadonda o'sha ta'mirlash ishlari yakunlanyapti? 3-chi xonani mana ko'ryapsiz, ta'mirlash ishlarini olib boryaptik. Bu yerda jadallik bilan olib boriladi. Ish hozir tashqi tarafni qilib bo'lgandan keyin ichki tarafda havo sovib ketgan vaqtda ham ishlarni to'liq olib borish imkoniyati bo'ladi bizda. Endi orada qish mavsumi, masalan, isitish tizimlari, oqova suvlar tizimlari, masalan, kanalizatsiya masalalari, bular hammasi to'liq bajariladi, to'g'rimi? To'liq o'sha reja asosida planga kiritilgan, shu planli qilinadi bu yerda. Mana harakat boshlangan, muhimi shu siljish bor. Bizning xalqimiz azaldan shunday mehribonchilik. Chunki agar bir mahallada kimdir ota-onasi birdan nobud bo'lib qoladigan bo'lsa, uni mahalla kuy olib, o'sha qarindosh-urug'lar olib, shu mahalladan ham masalan o'sha imomlar bormi, o'sha yerda mahalla oqsoqollari bormi, yig'inib o'shanga qarab, shu voyaga yetkazib, uy-joy qilib turmushga uzatish, bu bizlarga tarixiy an'ana bu. Necha asrlardan beri davom etayotgan qadriyat bu bizlarga. Bu katta xalqimiz ma'naviyatidan nishona. Hozir xudo xohlasa men o'ylaymanki, bu oilani ham xudo xohlasa muammolari nasib bo'lsa, o'sha xalqimizni bugun e'tibori natijasi ham ancha xudo xohlasa bir mushkullari oson bo'ladi. Shunday insonlar borki, shunday savoblar qiladi, hech kimga aytmaydi. Mana bularniki bir yigit bor, juda ham katta tadbirkor yigit meni uyimga kelib, keyin bordi. Sizlar buni ko'ribdi, endi nima qilishini Allohga ma'lum. Orif aka dedi, men qarab turmayman dedi. Men shu oilani kerak bo'lsa kafillikka ham olishga qodir inson. Ko'rdingizmi? Mana shu ko'rsatuv orqali sizlarni topdi o'sha. Ko'zimda yosh bilan keldim dedi. U ta'sirchan yigit juda ham. Yurtimizda juda ham ko'p saxovatpesha, o'ziga to'q insonlar bor. Ammo ularning hammasi ham yon atrofidagi o'sha yetim yesirlar bo'lishi mumkin. Yo'qsil insonlar, xasta insonlarni holidan xabar olishga ba'zan vaqtlari yetmaydi, fursatlari bo'lmaydi yoki xabardorliklari bo'lmaydi. Mana shu joyda 3-chi bir toifa insonlarga zarurat tug'iladi. Ya'ni o'zi boshqa insonlarga ko'mak berishga qodir emasdir. Moddiy mablag'i ortiqcha yordam berishga yetmas. Lekin boshqa bir qodir bo'lgan insonga xabar berib va mana shu oila ozgina ko'makka muhtoj bo'lib qolibdi, unga bir ko'mak bersangiz, siz qodirsiz degan gapni aytish ham bu katta savob ekan. Mana shu o'zbekchilik, mana shu qadriyatlarimizga ko'z tegmasin deymiz. Mana shu ko'cha-ko'ylarda yosh bolalarni yoki qariyalarni ko'rganimizda, shunda salfetka sotayotgan bo'lishadi yoki arzimagan bir xol meva sotayotgan bo'ladi yoki kitobcha sotayotgan bo'ladi. Shunda men yurtdoshlarimdan iltimos qilgan bo'lardim. Endi ko'pincha men guvohi bo'laman mashina yo'llarda ham. "Ey, menga salfetka kerak emas. Menga kitob kerak emas. Sizga kerakmi, kerak emasmi? Uni ikkinchi daraja, birinchi darajaga shuni sotib olishimiz kerak. U kerakli, kerak emasligi bu rol o'ynamaydi. Qariya onaxondan o'sha yong'oqni sotib olsa, shu pul uni qo'llariga tushib, o'zlarini qiynalayotgan bir sharoitlarga ishlatadi yoki o'sha yerdagi bolalar shu salfetkadan qovotgan bo'lsa, minsib qolar. Shuni uyiga boradi, ikkita non ko'tarib onasiga olib boradi. Bag'ri kengroq bo'lishimiz kerak. O'shani olish kerak, sotib olish kerak. Olish kerak, chunki bag'ri kengroq. Yordam bergan bo'lamiz shu yo'l bilan. Bu Anvar akaning fikrlarini bir qo'llagan holatda bir fikrni aytmoqchi edim. Oybek domla xotiralariga bag'ishlab shu turmush o'rtoqlarini bir yozgan Oybegim mening asari. Oybegim mening asari bor. O'shanda aytardiki, shu bozorga chiqdik dedilar. O'zi boshqa narsa olmoqchimiz dedilar. Qarasak bir onaxon urushda qatnashgan, o'g'li bo'lgan, nobud bo'lgan, o'shani kiyimini ushlab turgan ekan qo'lida, yig'lab ushlab turibdi. Dansa bolamdan qolgan yodgorlik edi. Shuni sotmoqchiman. Nonga pulim yo'q bolam deb aytadi. Yig'lab o'shani shu aytgan puldan ham ko'proq pulga olib, o'sha onaxonni bir mushkulni oson qilganliklari yoki bir yordam berib ketganliklari yoki bir gilam, oddiy gilam, uni uyga hech kim to'shamaydi. Juda eski gilam deydi. Shuni sotib turibdi, boshqa tirikchiligi yo'q. O'shani ham olganlariga biz misol uchun guvohmiz. Haliga bag'ri keng bo'lishlikda misol uchun shu zarurat emas edi bu Anvar aka aytgandek. Bolajonlarimizni gapiryapmiz, shu mana mehnatsevar, shunaqa shijoatli deyapmiz-ku, lekin bu bolalarni shu darajaga yetkazgan narsa nima? Albatta bu tarbiya. Bu tarbiyani bergan kim? Albatta onalari. Shuning uchun men onalarga juda ham katta minnatdorchilik bildiraman. Shunaqa vatanimizga foydasi tegadigan bolalarni, mehnatsevar bolalarni
tarbiya qilganingizga. Hozir mana ukamizani, singlimizni gap so'zlardan eshitdimki, qani edi imkoniyatim bo'lganda o'qigan bo'lardim yoki bir hunar o'rgangan bo'lardim deb nima aytishdi. Shunga bizi nodavlat ta'lim muassasasi assotsiatsiyasi nomida hamda mashhur o'quv markazi nomidan bizga sertifikatlar berib yuborishdi. Agarda mumkin bo'lsa shularni taqdim qilsin. Marhamat, marhamat. Alloh berdi, harbiylar maktabida, harbiy maktabda faoliyat boshlaganingizda, o'qishni boshlaganingizda biz albatta siz bilan ko'rishgan boramiz. Xo'p, salomat bo'linglar, rahmat. Kuzatib qolamiz. Bizda yana bir qahramonimiz bor edi. Juda ham ko'p munozaralarga sabab bo'lgan, ko'z yoshlarga sabab bo'lgan yana bir qahramonimiz bor. Zafarbek Qarshiboyev ismli qahramonimiz Yangi yo'l dehqon bozorida onasiga ko'mak berish maqsadida arava tortib kun kechirayotgan, maktabdan bo'sh paytlarida onasiga qarashayotgan mana shu bolakayning istiroblari ham ko'plarni larzaga soldi. Bozorga kelib ishlayapsiz ekan, nima majbur qildi sizni ishlashga? Ishlash kerak-da, hozircha. Ayamga qarashamanda, ayam bir o'zi. Dadangiz-chi? Biz bilan turibdi. Nech pul topasiz bir kunda? Siz ismingiz nima? Ozodbek. Siz ham akangizga yordam berasizmi? Yo'q, men Rani ukasimasman, ko'chada ukasimanda, o'shancha akam meni. Yordam berib turasizmi o'rtog'ingizga? Ha. Nima masalada ko'proq yordam berasiz? Og'ir yuk bo'lsa men ko'tarsam o'sha yukni. Nima bo'lsa, o'shanga qarashaman men akamga. Bu ayasiga yordam beradi, uyga pul olib boradi. Har kuni pul olib boradi, tirikchilik. Oilasini boqadi, mana shu bola. Xabardor bo'ldik, haqiqatan juda ham ta'sirli voqea. Xabar topganimiz zahoti Toshkent viloyati hokimi Rustam Xolmatovga belgilangan tartibda xabardor qilindi. U kishi ham lavhani ko'rdilar. Zudlik bilan Yangi yo'l shahriga, o'sha bu Qarshiboyevlar yashab turgan xonadonga bordilar. Dildan ko'ngildan suhbatlashildi. Shu suhbat asnosida ularni ayrim shu ijtimoiy muammolariga zudlik bilan yechim topmasa bo'lmasligi yana bir karra tasdiqini topdi. Nazoratini o'rnatishda mana shu sizlarning xizmatlaringiz ham bizga juda ham yaxshi ijobiy ishimizga ta'sir qildi. Shu ko'rsatuv bahonasida bir oilaning taqdirida o'zgarish bo'ldi. Biz turgan joy Nurafshon shahri, Toshkent viloyatining ma'muriy markazi. Ayni paytda mana shu hududda Smart City, ya'ni aqlli shahar qurilayotgan hududda turibmiz va bu yerda dastlabki qurib foydalanishga topshirilgan 10 ta ko'p qavatli uylarning bittasidan shu Zafarjonlar oilasiga
2 xonali kvartira berildi. Prezidentimizga ming rahmat. Shu mahalliy byudjetni ortirib bajarilgan qismini shu mahalliy hokimga ixtiyorida qoldiriladigan bir tizim qilindi. Mana shu tizimga ko'ra Toshkent viloyati hokimligi tomonidan shu viloyat shu 3-chi choragida ortirib bajarilgan shu mahalliy byudjetni ortirib bajarilgan qismi mablag'lari hisobidan mana shu xonadonga viloyat fuqarosi, viloyatda yashab turgan shu xonadon sovg'a qilindi. Mana Zafarbeklarning yangi olgan xonadonidan bugun mehmonlarning qadami uzilmaydi. Bu yerga kelayotgan har bir inson mana shu savob va xayrli ishga o'z hissasini qo'shishga ahd qilgan. Mana meni yonimda ana shunday mehmonlardan bir guruh o'tiribdi. Kelinglar hozir ularni niyatlari, istaklari va shu xonadonga bo'ladigan ko'maklari haqidagi fikrlarini eshitsak. O'zingizni tanishtiring. Assalomu alaykum. Men Shunurovshon shahar xalq ta'lim bo'limini mudiriman. Biz ham ozgina qissamiz tezin deb mana bugun kelib bular o'zim kelib tanishi bular o'zlari bilan o'qishlarida nima deydi? Nima yordam kerak bo'lsa hammasini beramiz. Shu ertalab soat 8 dan borishadi, xudo xolasa 5 gacha o'shda to'g'irlarimiz bor, o'qituvchilar yaxshi o'qituvchilar bor. Hammasini ta'minlab berish uchun bir tanishgan keldik. Xursandchilik bilan kutib olamiz. Eng yaxshi sinflar, 4-chi sinfdagi eng yaxshi a'lochi sinflar safiga qo'shib, o'zimizni farzandimizdek bu farzandlarni kutib, ta'lim bilan ularni o'zbek oilaviy hayot bilan mahalla, oila, maktab birgalikda hamkorlikda ish qilamiz. Xursandmiz shunday yangi oilalarga, yangi uylarga ko'chib kelishganiga o'quvchilarni. Albatta bu o'quvchilarni o'zimizni farzandimizdek bag'rimizga qabul qilamiz. Viloyat hokimligi tomonidan topshirilgan mana shu uy mamlakatimizda bugun amalga oshirilayotgan islohotlarni samarasi bo'lganligini biz alohida e'tirof etishimiz kerak. Zero bugun odamlarning dardu tashvishlari bilan yashash insoniylikning, odamiylikning eng asosiy mezonidir degan shior davlatimiz yuritayotgan siyosatning asosiy ustuvor yo'nalishiga aylangan. Keling hozir ayni mana shu voqea qahramonlari bo'lgan, bugun o'ziga sig'maydigan darajada bir quvonchli lahzalarni boshdan kechirayotgan Zafarbek hamda uning oilasini kutib olsak. Marhamat. Kelinglar. Assalomu alaykum Zafarbek. Kayfiyatlar qanaqa endi? Yaxshi, kayfiyat zo'r. Yaxshi. Hozir endi ishlash istagi yo'qdir? Yo'q. Endi shunday sharoitda uy berilgandan keyin ham agar ishlayman desangiz, men nazarimda endi to'g'ri kelmaydi. Yo'q, ishlamayman. Siz faqat o'qishingiz kerak endi. To'g'rimi? Xudo xolasa faqat endi o'qish, trenovka qatnashibman. Sportga boryapsizmi? Bugun ana ertadan joylashtiramiz dedi. Sportga ham. Bugun maktabga borib kelganman. Maktabingizdagi o'rtoqlaringiz bilan tanishdingizmi? Ha. Yaxshi chiqishib ketdik. Yaxshi chiqib ketdingizmi? Biz Zafarbek haqida aytib o'tishimiz lozim. Birinchi marta Yangi yo'l bozorida ko'rishganimizda bu ukamiz nihoyatda juda ham bir tushkun holatda edi. O'sha bozorda arava sudrayotgan bolani hayotini o'zi aslida biz ekranga olib chiqmagan taqdirimizda ham ayanchli edi. Va mana shu holatda unga yordam berish o'rniga, ko'mak berish o'rniga o'sha ustidan masxaromiz gaplarni gapirganlardan biz to'g'risi juda ham xafa bo'ldik. Qalbimda bir juda ham bir og'riqli vaziyat, og'riqli bir his paydo bo'ldiki, bir bolakayni qalbini sindirib qo'ymadikmi-kan? Biz unga yaxshilik istagida qilgan ishimiz unga yomonlik bo'lmadimi-kan degan bir hadik paydo bo'ldi o'sha paytda. Lekin ming qatla shukr, avvalo jurnalist sifatida meni yelkamdan tog' ag'darildi. Bugun Zafarbek ana shu holatdan xoli. To'g'rimi Zafarbek? To'g'ri. Endi xursandsiz, a? Lekin ishonmagandingiz, rostini ayting. Bunaqalar bo'lishini kutilmagan edi, to'g'risi. Kamol opa, sizga yuzlanamiz. Har bitta ona uchun farzandini kulgusi, farzandini quvonchi juda katta baxt, to'g'rimi? Bugun nimalarni his qilyapsiz? Baxtlimiz, Xudoga shukr. Shu prezidentimizga ham rahmat, shunchalik shunaqalarga e'tibor bergani uchun. Albatta. Hokimiyatlarga ham rahmat, ishchilariga. Shunchalik bizni
Ki organlik için hamişe bizde kalır ki hamişe yordam verip yürürsün. Mesela kursan var, ne madde işleyen durumda, kursan çırıyor. Üyverdi, rahmat, çünçeli. Avvalgi şaraitingiz bilen, hazırgi şaraitingizin arası da elbette Osmo bilen yerçe fark var. Yer fark var. Rahmat kalmıyorlar ki. Allah'ım Kudu, iyisiler. Rahmat, sağ bo'ling. Bizning eng katta maqsadimiz mana shu natijaga erishish, mana shu Zafarbekni bozorga chiqmasligi uchun, uni ro'zg'or va tirikchilik yuritish g'amidan ozod bo'lishi, xalos bo'lishi uchun biz harakat qildik. Avvalgi ko'rsatuvimizda qizimni uzatyapman degandingiz. Mana nasib etsa yangi uylardan to'y qilar ekansiz-da. Xudo xolis. Ilohim, niyatlaringizga yeting. Zafarbekka bundan-da katta hovlilar nasib qilsin. Mana shu uyda unib o'sib, yaxshi o'quvchi bo'lib, sizga faqat yaxshi rahmatlar eshitadigan farzandlar bo'lib ulg'aysin mana shu bag'ringizdagi bolalaringiz, farzandlaringiz. Sizning mana shu odamiylik to'kshog'ingizni va sizni ijodiy guruhingizning sayohat harakati bilan har doim kuzatib boraman, turli xil taqdirlar olib chiqiladi, turli xil taqdir hayotiy holatlardagi qiyinchiliklarni boshdan kechirayotgan insonlar taqdiriga befarq qaramaysiz. Mana shu taqdirlarni ko'rib turib, insonlarda hali ancha o'sha odamiylik tushunchalari uzoqlashib ketmaganligidan odam faxr hissini tuyamizda. O'smir psixologiyasida shunaqangi jarayon borki, o'zi o'sha ham psixologik ham fiziologik jarayonda bu davr o'zi qiyin davr. O'tish davri deb ataladi bizda. Bu o'tish davrida ham gormonal o'zgarishlar rivojlanayotgan, shakllanayotgan bir davr, ham o'sha ruhiy jarayonlar, atrofdagilarning qarashlari, gap-so'zlari, xatti-harakatlari hamma narsadan ta'sirlanadigan davrimizda. Lekin mana shu paytda inson o'zini xatti-harakatlarini nazorat qilish bilan cheklanmasdan o'ziga og'ir yuk olib, ortiqcha xatti-harakatlar, o'zini yoshiga mos bo'lmagan xatti-harakatlar bilan shug'ullanishi bu uning uchun juda katta mas'uliyat. Uning juda katta yuk, juda ham katta yuk deb qarashimiz mumkin. Chunki o'zimizdan har birimiz qiyos olaylik, farzandlarimizni qanday har tomonlama parvarishlaymiz, ularni qo'riqlaymiz, ularni o'sha o'qishlari uchun sharoitlar qilib beramiz. Iloj boricha masalan har birimiz farzandlarimizning kelajagini ta'minlab berishimiz uchun faqat o'qishingni to'g'ri yo'lga qo'y, o'zingga to'g'ri bo'l yoki bo'lmasa o'sha to'garagingga eson-omon borib kelgin deb har tomonlama ularga himoya vositasi bo'lamizda. Bularni hozir turmush yukini o'z zimmalariga olishi yoki bo'lmasa o'sha qiyinchiliklarni ota-onasi bilan birgalikda yengib o'tishga qilayotgan sa'y-harakatlarni biz qahramonlik deb atasak bo'ladi. Albatta, jasorat. Bu juda katta jasorat, psixologik tomondan ham. Bizda yana bitta juda katta qahramon bor. Bu haqiqiy do'st qanday bo'lishini barchamizga ko'rsatib qo'ygan mana Ozodbek. Qarsa chalib qo'yilik, Ozodbek. Bilasizmi siz ijtimoiy tarmoqda shunaqa mashhur bo'lib ketgansiz? Qahramon, haqiqiy do'st mana shunday bo'lishi kerak degan hattoki blogerlarimiz o'zlarini o'sha ijtimoiy tarmoqdagi saytlarida yozishdi, Telegram guruhlarida yozishdi va mana bu mehr garchi tug'ishgan bo'lmasa-da, dadillikni qarang, kattalardek bir fikrlarni qarang, tirikchilik qiladi bu, onasiga qarashadi bu, mana shu bola deb bu uyalish kerak emas, aslida bundan o'rganish kerak-ku degan bir faxr bilan gapirganligi juda ham ko'pchilik odamlarimizni uyg'otib yubordi. Shaxsan men mana shunday do'st bo'la olyapmanmi? Shaxsan men mana shunday jigar bo'la olyapmanmi degan savolni hamma o'ziga berdi. Bu bolajonlarni hayotini kuzatib, bular juda tez voyaga yetib qo'ygan, kap-katta odam bo'lib qolganda. Ularning fikrini ko'rib, bular bu ayniqsa shu Ozodjonday bildirgan fikrlarini ko'rib, ko'zlarimizdan behtiyor yosh chiqib ketib qoldi. Ularni bolaligini haqiqatdan biz boy berib qo'yganimizga shu joyda bir afsuslandi va yana bir hayot o'zini tarbiyachida hayotni o'zi tarbiyalab qarang, bolalarni bundagi bo'lgan mehrni, qayg'urishni va o'sha jarayonda to'g'ri baho berildi. Kattalardek baho berildishiga bera olganimizda qoyil qolish kerak. Ozodbek,
Mana endi o'rtog'ingiz uyli bo'ldi, Nurafshon shahrida yashaydi. Siz esa Yangiyo'l shahrida. Xafa emasmisiz? Men boraman o'sha yerga. Ko'rishgan, a? Boraman. Oqibat uchun masofalar ahamiyatsiz, to'g'rimi? Boraman. Nimalar deya olasiz bugun? O'sha kuni juda ham tushkun ahvol dedi Ozodbek, yig'lab yuborgandi. Siz taskin bergandingiz. Esingizdami o'sha kun? Esimda. Juda og'ir bo'lganida. Hamma arava tortayotgan bolalar bizdan qochib ketishgandi, to'g'rimi? Lekin Ozodbek va Zafarbek shaxt bilan o'z ixtiyori bilan intervyu beraman deb kelgan edi. Bugun Zafarbek aytadigan fikrlaringiz bo'lsa, boshqalarga aytadigan fikrlaringiz bo'lsa, mana sizda mikrofon, bemalol aytishingiz mumkin. Chunki sizni juda ham ko'pchilik hozir eshityapti. U jigar deb qo'yganmiz u bilan. Oldindan tanishmiz. O'sha oxirgacha shunaqa do'st bo'laman-da men. Ishonchingiz komil, a? To'g'ri. Ilohim mana shu do'stligingizga, mehringizga ko'z tegmasin. Sizni shunaqa do'stingiz bor. Qolaversa mana biz bormiz. Zabardast xalqimiz bor. Shuning uchun o'sha 15 kun qorong'u kun o'tdi. Mana bugundan boshlab mana shu uy oldingiz, mana oilangiz mana farovon yashashni boshlaydi. Bundan buyon yorug' kunlar boshlandi. Shuning uchun buyog'iga kurash, hayotga tayyorgarlik ko'rib, yaxshi inson bo'lishga o'qish, yaxshi hunar olib, faqat olg'a. Birinchi qadam tashlandi. Bu narsalar kelajakda ertak bo'lib qoladi. Ilohim. Mening fikrim amin shunga. Yana bitta muhim narsani aytmoqchi edim. Mana bizni davlatimizda shunaqa bir tamoyil mavjudki, kuchli davlatdan kuchli jamiyatga qarab degan tamoyil bor. Mana jamiyatni kuchayishini biz e'tirof etilganini ko'rib turibmiz. Chunki jamiyatning fikri inobatga olinyapti. Fikri inobatga olinib, jamoatchilik nazorati deb aytildi. Mana shu e'tibordan chetda qolgan masalani ko'tarib chiqilyapti. Jamoatchilik sifatida fuqarolik pozitsiyasini ko'rsatilyapti. Shu nuqta, shu sababli mana bitta oilani muammosi hal qilinyapti. Shuning uchun menimcha to'g'ri yo'ldan ketyapmiz. Birinchi natijalarni ko'rib turibmiz. Bunga faqat xursand bo'lish kerak. Bitta bolaga 7 mahalla ota-ona degan o'sha yoshligimizda shunaqa maqollarimiz bo'lardi. Va shu to'g'risida ko'p-ko'p gapirilib borilsa yaxshi bo'lar degan taklif. Albatta, ogohlik, uyg'oq bo'lish. Bu meni bolam emas-ku. Bu narigi mahallaning bolasi yoki menga nima? Och qornim, tinch quloqim qabilida yashash bizning o'zbekchiligimizga to'g'ri kelmaydi. Mana Tazkiratul Avliyo degan bir asar bor, juda bebaho asar. Shunda aytiladiki, Imom Azam rahmatullohi alayh 5 yoshlarida chupak minib ot qilib chopganmizkin yoshligimiz tamam. Shunaqa qilib yerganlarda o'tirib 20 40 60 yoshli odamlarga dars o'tar ekan. Topshiriqni berib qo'yar ekanda, chop otda chopak qil, chopak ot qilib yugurib kelar ekan. Nimaga bunday qilyapsiz deganda, yoshligim mendan xafa bo'lib ketmasin derkanlar. Har bitta narsaning qiyomatda javobi bor derkanlar. Qarang, yoshlikda ham ertaga o'sha talab qiladigan so'rog'i bor ekan. Shuning uchun shu bolajonlarimizni hali ko'rib, Anvar aka bilan ko'zimizga shu yosh kelib ezilganligimizki, bolalarni yoshligini o'sha berib bolaligini, bolaligini berib qo'yilganligiga haqiqatan inson achinadi bu yerda. Endi Xudoga shukr mana hali ham vaqt bor. Hali ham vaqt bor mana yaratganning o'zi bular ohnolasini eshitdi va sizlar orqali mana shu televideniya orqali ko'rsatuvlar orqali o'sha muammo o'z vaqtida yechilgandan nihoyatda xursandman. Chapanroq qilib gapiraman. Bemalol. Shu bolalarni hozir ishlaganini ko'rib, bozorda arava tortganini ko'rib, narigi ukamizni vulkanizatsiyada kamera yamaganini ko'rib, o'sha yoshligim esimga tushib ketdi. Shunaqa mehnat qilganman. Yashik qoqardik 10 tiyindan. Taxta qancha sotardim 10 tiyindan. O'sha obshitlarga chiqib qattiq sotardim. Buvim qattiq qilib berardilar. Bu bolalarni xudo xolasa kelajagi yaxshi. Chunki men shu bolalarni yaxshi ko'raman bolalarni. Men 12 yilda birinchi farzandimni ko'rganman, umri uzoq bo'lsin. Shu ikkinchi farzandimni orada 9 yil o'tgandan keyin ko'rdim. Ikkita o'g'lim bor. Yaxshilik qilaman degan odam gapirmasdan qiladi deydi-yu. O'sha Farg'onada to'y qildik. Syomka hech qatga tarqmatmasdan otasi yo'q, ba'zi birlar onasi yo'qlarni 10 ta bolani olib to'yini qildim. Buni reklama ham qilmadim. Bir ko'rsatuvlarga chaqirishdi. Ko'rsatuvga chiqib farzandlar haqida qarang, bugunga nasib qilgan ekan shuni gapirish.
Chunki Dilshod aka, chunki bizda gap bor, to'g'ri o'ng qo'ling bilan qilgan savobingni chap qo'ling bilmasin deydi, lekin hadislarda ham ibrat uchun aytishga ruxsat etilgan ekan. Aytsak bo'ladi. Endi shuni ham ko'rsatuvlarga chaqirishni kerak emas. Gapimni bugun o'zimdan o'zim toshib ketdi yuragim. Shu bolalar xudo xolasa zo'r bolalar bo'ladi. Mana vaqt soat keldi. O'sha yaxshi mashinalarni ham mindik. Xalqlar do'stligi saroyida konsertlar ham qo'ydim. Har bir narsadan o'ziga yarasha natija bo'lishi kerak. Bu ko'rsatuvni ham muhimligi shundan iboratki, birinchidan insonlar uchun eng zarur bo'lgan odamiylik, insoniylik mavzusini ko'tarilyapti. Ikkinchidan bu ko'rsatuvni natijasi bo'lyapti. Mana hozir ko'rganimizdek qator natijalar bor. Insonlar bunga munosabat bildiryapti, qiziqyapti va mutasaddi tashkilotlar ham buni bildiryapti. Shuning uchun xuddi shunday faqatgina muhokama emas, konstruktiv takliflar bo'ladigan, natija bo'ladigan ko'rsatuvlarni ko'payishi juda odamni quvontiradi. Odamiylik ko'rsatuvining ayni shu soni qahramonlaridan biri bo'lgan Zafarbek Qarshiboyevning ko'z yoshlari ko'plarni ta'sirlantirgani va ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilarini larzaga solganini ko'pchiligimiz yaxshi bilamiz. Savobtalab yurtdoshlarimiz qatori xonanda Ulug'bek Rahmatullayev ham bu bolalar taqdiriga befarq qaray olmadi. Bu videodan nafaqat biz, balki butun muxlislarimiz, xalqimiz juda ta'sirlandi. Yaqinda xonanda o'zining yakkaxon konsert dasturiga Zafarbek hamda uning do'sti Ozodbekni taklif etgani va ularga Misr mamlakatiga 10 kunlik sayohat uchun yo'llanma topshirganini eshitib juda quvondik. Dam oladigan joy bor. Mana joyga 10 kunga samolyotlar ichida, yeb ichishlar ichida, gostinsalar ichida hech qanaqa xarajati yo'q. Juda mazza qilib dam olib keladigan bir imkoniyat taqdim etdik. Bolalarimizdan o'zidan ham bir so'rasuvdi, mana Zafarjon, Ozodbek o'rtoqlaridan o'zingizlar nimani maqsad qilyapsizlar, nimani orzu qilyapsizlar, kelajakda kim bo'lmoqchisizlar, o'zingizlarni qanaqa bir yo'nalishda bir maqsad rejalar bor? Rejalar. Xudo xolasa men o'qimoqchiman. Agar ingliz tilini yaxshi o'rgansam, tarjimonmi? Gidmi? Ularni yaxshi kasbda. Demak, tarjimon bo'lish niyati bor ekan. Ozodbek, sizda qanaqa niyatingiz bor? Doktorlik o'qisammi deymanda. Chunki sizdan juda yaxshi doktor chiqadi, chunki siz qalbga malham bo'lishni bilasiz. Jihati bor ekan, jur'atli inson. Juda jur'atli. Shu jur'atliligi uchun ham doktor bo'l, ayniqsa jarroh bo'lish kerak. Yoshligidan bular qalbiga mehnatkashlikni, odamiylikni, saxiylikni, to'g'rilikni, halollikni singdirdi. Bundan buyog'iga ham katta yigit bo'lib voyaga yetganda umrbod bularni qalbida mana shunday odamiylik sifatlari bilan tark etmasin hech qachon. Men mana shu farzandlarimizga, mana shu yoshlarimizga tilaklarim bor edi. Bular o'sha bizani psixologiyada qonuniyat bor, tortishish qonuni bor. Agar siz nimaniki xohlasangiz, nimaniki niyat qilsangiz, chin dildan so'rasangiz, bu albatta ro'yobga chiqadi. Hammangizga tilab qolardimki, yaxshi niyatlar, yaxshi orzular dardida yuring. Mana xudo xolasa endi eshiklar ochildi, o'qishlaringiz joyiga tushadi, insonlarning nazariga tushdingiz. Har doim hayotingizda yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Faqat yaxshiliklarni o'ylab, hayotda olg'a qarab intilishingizni tilab qolaman. Sog' bo'linglar. Rahmat kattakon. Azizlar, mana boshpana haqida gap ketyapti, vatan ichra vatan haqida, oila haqida gap ketyapti. Biz niyatimiz bor, tilagimiz bor va bizga yordam berayotgan, bizga ko'mak berayotgan mutasaddilardan iltimosimiz ham borki, ikkinchi bir oila farzandlari, ya'ni Sevinchxon hamda Allohberdiga ham mana shunday faizli bir go'shada bolalik gashtini surish, tirikchilik g'ami bilan emas, katta maqsadlar sari intilib yashash
istagi bilan yashashga ularga imkoniyat yaratsak va ularni shinamgina maskanda tasvirga olib yana bir alohida ko'rsatuv qilishni niyat qilamiz. Mana shu kunga yetkazsin. Mana hozir ukalarimiz, singillarimiz o'qishga qiziqishayotganligini bildirishdi. Shu nimada assotsiatsiya nomidan mana bunday sertifikatlar berib yuborishdi. Bu sertifikat bilan xohlagan kurslariga bepul o'qishlari mumkin. Bularga tavsiya qiladigan kurslarimiz ingliz tili dedilar. Yoki mana rus tilini o'rganishingiz mumkin. Kompyuter savodxonlik kursini o'rganishingiz mumkin. Hozir mana juda ham ommabop bo'layotgan robototexnika kurslari bor. Mentalni arifmetika kurslari bor. Shu sertifikat bilan kelib, shu o'quv markazida bemalol bepul tahsil olishingiz mumkin bo'ladi va sizlarga hozir shuni taqdim qilamiz. Yoshlar ittifoqi respublika markaziy kengashini ham bu qahramonlarimizga atalgan sovg'alari bor edi. Sevinchxon hamda Allohberdiga ham o'sha sovg'alarni topshirib qo'yaylik. Marhamat Allohberdi, qabul qilib oling. Kitoblar taqdim etishgan. Yangi yo'l shahar hokimligini ham sovg'alari bor ekan. Rahma. Ben bu sizge, ben bu sizge okuyacağım. Mana shu e'tibor uchun, mana shu mehr uchun ekspertlarimizga, tomoshabinlarimizga va bizga ezgu maqsad yo'lida yordam bergan, ko'mak bergan ko'p sonli xalqimizga, bag'rikeng yurtdoshlarimizga va Toshkent viloyati hokimligiga, Yangiyo'l shahar hokimligiga minnatdorligimizni izhor etamiz. Va ko'rsatuv yakunida har galgidek Hazrat Alisher Navoiyning o'sha eskirmas va qadrdon satrlarini yana takrorlaymiz. Odamiy ersang demagil odamiy Onay kim yo'q, xalq g'amidir g'amiy. Bir yoqadan bosh chiqarib faqat yaxshiliklar qilishga o'zimizni qodir sezolsakkina va ezgu maqsadlar yo'lida birlasha olsakkina nimagadir erishishimiz mumkin. Ana shu hamjihatligimizga ko'z tegmasin, aziz yaxshilar. Yon atrofimizdagi odamlarga, yaqin tug'ishgan jigarlarimizga, tanigan tanimagan begonalarga ham yordam qo'lini cho'zmoqqa qalbimizda hamisha istagimiz barqaror bo'lsin. Odamiylik o'lmasin, salomat bo'linglar.